Baxti nimada? Sokrat aytgan ekan: "Uylansang ham afsuslanasan, uylanmasang ham afsuslanasan", degan ekan. По-моему, erkakni baxti oilaviy baxt deb olinadi, umuman oilaviy baxt ayolda. Ayolda, oilada. Ha, hozir afsuski. Qanday yashayapsiz? Yo'q, yashashda emas gap, ayollar juda o'zgarib ketgan. Ayollar o'zgargan. Kim o'zgartirdi? Internet. Ularni o'zgarishiga sababchi kim bo'lgan? Internetmi? Erkaklar emasmi? Yo'q, chunki Ayol, har qanday ayolni erkak o'zgartiradi. Yo'q. Ha? Yo'q, ayolni, hozirgi ayollarni internet o'zgartirdi, chunki u yerda Nafs juda bor, a? ko'p, juda ko'p qalbaki kouchlar, Psixologlar. Psixolog bo'lib qolgan qizlar. Hozir ayollar: "Ты должен, ты обязан, принеси, подай", hammasi pul, moshina, uy, lekin evaziga man erkinman.